O'zbek shou-biznes olamining taniqli vakillaridan biri Matyoqub Matchonov vafot etdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Taniqli aktyor Matyoqub Matchonov vafot etdi. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston xalq artisti Matyoqub Matchonovning vafot etgani haqida asossiz xabarlar keng tarqaldi. Mazkur xabarlar ko'plab muxlislar orasida xavotir uyg'otib, ayrimlar aktyorga hamdardlik bildirishgan bo'lsa, boshqalar bu ma'lumotning yolg'on ekanligini ta'kidladi. Tarqalgan mish-mishlarda aktyorning o'zi munosabat bildirib, sog'lig'i yaxshi ekanligini ma'lum qildi. U hozirda ijodiy faoliyatini davom ettirayotgani, yangi loyihalar ustida ishlayotgani hamda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yolg'on xabarlarga ishonmaslikni so'radi. Aktyorning ushbu bayonoti ortidan muxlislar uning sog'-salomat ekanidan xursand bo'lib, ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab-quvvatlovchi hamda iliq tilaklar yozib qoldirishmoqda. Aktyor Matyoqub Matchonov 1956-yili 26 noyabr sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. U oilada 6 farzandning biri. Maktabni tamomlagach, aktyor bo'lish orzusida Toshkent teatr hamda rassomchilik oliygohida tahsil olgan. Oliygohdagi o'qishni tamomlab, o'z faoliyatini 1985-yilda Yosh gvardiya nomidagi teatrda boshlagan. U kinoda birinchi marta 1980-yilda suratga olingan Dahoning yoshligi nomli filmda suratga tushgan. Matyoqub Matchonovni aktyor sifatida xalqqa tanitgan roli Bu bozor ko'rmagan yigit filmidagi roli hisoblanadi. Aynan shu rolidan keyin u komik aktyor sifatida muxlislarning e'tiborini qozongan. Aktyor faoliyati davomida hozirgacha o'nlab spektakl hamda filmlarda ishtirok etgan. Matyoqub Matchonov o'zining aktyorlik faoliyati orqali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni hamda Do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida gapiradigan bo'lsak, u hozirda 3 ta farzandning 10 ga yaqin nabiraning bobosi. Matyoqub Matchonov bugungi kunda O'zbekiston kino arboblar uyushmasi rahbari sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Aktyorning 2 o'g'il hamda 1 qiz farzandi bor. Qizim 12 yildan beri o'zim bilan turadi. Uni ham 3 nafar farzandi bor. Hech kimga tosh otgim kelmaydi. Nevaralarimning kattasi 6 yosh, o'rtanchasi 4 yosh va kichigi 3 yosh bo'lganda uydan haydab yuborishgan. Chunki men bir umr qulluq qilib o'tishim kerak edi. Qiz berganim uchun aybdorman. Bilmadim, ularga tosh otmayman. Qizim ham 3 ta farzandi ham o'zimning qaramog'imda degan edi aktyor. Biznesni boshlashim juda g'alati bo'lgan. Hindistonga 90-yilning boshida birinchi marta o'zbek guruhi bilan kino olgani ketganmiz. Alif Laylo yoki Makkora filmini suratga olish uchun bir qancha mashhur aktyorlar Obid Asomov, Mirzabek Xolmedov, men, Husan Sharipov, Tamara Shokirova, Oybarshin Bakirova bilan borganmiz. Obid Asomov o'sha paytda Ovchi filmi sabab Hindistonga borib kelgandi. Ya'ni u yerning ob-havosini bilarkan. Ketayotgan vaqtimiz xursand bo'ldik. Ungacha Germaniyaga borgan edik. Shunda u buni olish kerak, buni olish kerak, tirikchilik bo'ladi deb aytdi. Keyin uyimdagi kichik bo'lib qolgan kostyumim bormi? Berkitmayman. Soldatlar kiyadigan paypoqdan olibman. Nima qilishni bilmay. Nima narsa olib ketishni bilmagandim. Bozorda turib hamma narsani sotdik. Obid Asomov nima sotishini bilgan ekan. Fotoapparatlar olgan edi. Fotoapparatlar yaxshi sotilar ekan. Bizga aytmagan, bilmaganmiz. Qarasam paypoq kiyadigan odam yo'q. Hamma yalangoyoq. Paypoqni nima uchun olib kelding deydigan odamning o'zi yo'q. Boshim qotdi. Bir to'da olib borgandim. U yoqda bo'lsa bittasi qiyiqcha deydi. Hech kim yo'q. Oladigan odamning o'zi yo'q. Keyin bir payt bittasi kelib qoldi. Jo'robiy dedi. Avval tushunmadim. Keyin bilsam paypoq degani ekan. Hind xalqining bir qiziq odati bor. 2 kishi to'plansa darrov gavjum bo'lib ketadi.
Keyin Mirza ham artistlik qilib, qiyiqchalarni unaqa qilasan, boshingga o'raysan, belga bog'lasang ham bo'ladi, joy namoz qilsang ham bo'ladi deb baqir-chaqir qilib sotdi. Qo'limga 3-4 so'm pul tushdi. Keyin bu pulga narsa olish kerak edi. Bozorga kirganimdan keyin bu narsa bizda buncha, unisi uncha deb solishtira boshladim. Bu paytda endi charm kurtkalar paydo bo'lgan vaqt edi. Qarasam charm plash kurtka biznikidan 2 barobar arzon. Bolalarimga 1-2 narsa oldim. O'zimga hech narsa olmay sotishga 2 plash oldim. Sotganimdan keyin pul yo'qib qoldi. Qarasam kinodan topgan daromadimdan ancha yuqori daromad topib, qiziqib qoldim. Keyin bu orada qarz bilan bo'lsa ham Dubayga borib, fotoapparat, soat sotib sekin-sekin ishdan chalg'imagan holatda biznesga kirib ketdim. O'sha paytda odamlarda pul yo'q edi. Spektaklga kirmas edi. O'z hisobidan 2-3 oyda Dubayga borib kelib biznes yo'lga qo'ydim. Ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Ipodromda ham narsa sotganman. Ko'p narsalarni eshitardim. Odamlar oldimga kelib, ko'zoynakni olib turing, siz bozor ko'rmagan yigitdagi aktyormisiz degan. Unaqalarni ham, ustimizdan kulganlarni ham ko'rganmiz. Hayot shunaqa ekan. Hammaga birdek yoqavermaysan. Shuningdek, aktyor suhbat davomida tuhmat bilan qamalishga sabab bo'lgan voqea hamda Toshturmada o'tkazgan kunlari haqida ham gapirib berdi. Tuhmat bilan qamalganman. Shuhrat G'ulomov degan odam bo'lar edi. O'sha paytlarda Milliy xavfsizlik xizmatida Rustam Inoyatovdan keyingi odam edi. Shu odamning tashabbusi bilan 4 oy o'tirib chiqdim. Nimaga degan savol tug'iladi. Shuhrat G'ulomov biznesdagi sherigimning o'g'li bilan nimagadir qasdlashib qolgan ekan. U bola shirkatimizning nomiga olingan mashinani haydab yurardi. Uni qamoqqa olish uchun o'sha mashinaning ichiga 3,5 kilo nashani solib qo'yishgan. O'sha vaqtlarda Shuhrat G'ulomov boshchiligidagi Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari bunaqa ishlarga usta edi. Mana hozir o'sha odam bir umrlik qamoq jazosiga hukm qilindi. Shu odamning tashabbusi bilan kirib ketganman. Shu voqeadan keyin o'sha bolani, so'ng uning dadasini tiqishdi. Men ham 1-2 marta tergovga chaqirib, shirkat siznikimi deyishdi. Ha, meniki dedim. Shundan so'ng hech nima demasdan Arafa kuni meni ham Gvardiyskiy degan joyga olib tiqib qo'yishdi. 1,5 oy Gvardiyskiyda o'tirdim. 2,5 oy Toshturmada o'tirdim. Keyin umrlari uzoq bo'lsin, prezident kelganlaridan keyin bizni chiqarib yuborishdi. Meni qamatgan odam esa bir umrga qamalib ketdi. Hey, baraka topkur, meni aybim nima deb so'raganimda, ha, siz necha odam bilan sherik bo'lgansiz deyishardi. Milliy xavfsizlik xizmati yaxshi emas, buni ham biladi. Chunki odamni psixik ezishar edi. Odam sifatida muomala qilinmas edi. U odamga umrbod qamoq jazosi nimaga berildi? Bittasi u emas, butun jamoasi qamalib ketdi. Jinoyatchini jinoyatchi yoki jinoyatchi emasligini sud hal qiladi. Alohida bitta shaxs emas. Tergovda gumonlangan shaxs ushlab turiladi. Gumonlanuvchi hali jinoyatchi degani emas. Lekin ular gumonlanuvchiga ham jinoyatchidek muomala qilishar edi. Toshturma butunlay boshqacha edi. Hatto militsiya xodimlari bilan do'stlashib ham qoldik. Ular menga juda ham achinishar hamda hamisha dalda berishar edi. U yerda hamma tuhmat bilan qamalganimni bilardi. Chunki hech kimni aldab bo'lmaydi. Hamma qanday modda bilan qamalganingni biladi. 243-modda bor. Jinoiy yo'l bilan topilgan mol-mulkni egallashtirish degan narsa edi. Hozir bu modda olib tashlandi. Chunki bu Shuhrat G'ulomovning tashabbusi bilan o'ylab topilgan. Ya'ni biznesmen hamda tijoratchilarni mol-mulkini musodara qilib, talon-taroj qilib olib qo'yish uchun o'ylangan modda edi. Hozir bu narsa olib tashlangan deb eshitdim. Jinoiy yo'l bilan topilgan mol-mulk menga qanday jinoyat qildim? Birov davlat tashkilotida ishlamagan, tadbirkor odam bo'lsam, o'zimning cho'ntagimdagi pulni o'zim o'g'irlamayman-ku. Hammasi o'tgani rost bo'lsin. Nasibamiz bor ekanda, o'sha yerlarda ham, deydi Matyoqub Matchonov o'zining qamalgani haqida.